İctimai tarmaqlarda tarqalgan video lavha Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan o'rganildi va quyidagilarni ma'lum qilamiz. Holat 2022-yil 4-dekabr kuni soat 10:00 chamasi M41 avtomobil yo'lining Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani hududidan o'tuvchi qismida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Aslanov Luxmonxo'ja Furqat o'g'li tomonidan svetoforning taqiqlovchi qizil ishorasida harakatlanib kelgan ushbu Jiguli rusumli transport vositasi to'xtatiladi. Haydovchiga yo'l harakati qoidalarining 31-bandi buzib harakatlanganligi tushuntirilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmoqchi bo'ladi. Shunda 1992-yilda tug'ilgan haydovchi qilgan qoida buzarligini tan olmay, inspektorga e'tirozi borligini aytib, qog'oz shaklda bayonnoma rasmiylashtirishini talab qiladi. Yo'l patrul xizmati xodimi fuqaroning e'tiroziga binoan qog'oz shakldagi bayonnomani rasmiylashtirayotgan vaqtida haydovchi xodimning qo'lidan o'zining hujjatlari bilan birga ma'muriy bayonnomani ham tortib olib, voqea joyidan ketishga urinadi. Nega protokol qilyapsiz? Takizib qilib bersin degan qonunni buzdingiz. Siz qayerdan bo'lmasa menga protokol. Bo'lsin. Dokumentim ber. Bo'lsin, olmaysiz. Yo, men o'zim dokumentim. Olmaysiz. Sizda sina hayot bo'lmaydi. Aka. Shunda. Shunda. Oling, ha? Oling, ha? Akbar, video olasan. Yo, men kim qo'ya? Yo, men qon talabi bo'lishimayapman. Haydovchiga bu harakati bilan ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talabini bajarmagan va qarshilik ko'rsatgani uchun javobgarlik borligi tushuntirilib, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasiga asosan bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga olib borib joylashtiriladi. Ushbu holat 2022-yil 13-dekabr kuni jinoiy ishlar bo'yicha Sho'rchi tumani sudi tomonidan ko'rib chiqilib, haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Hurmatli fuqarolar, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari, yon atrofimizda bo'layotgan voqea va hodisalarga befarq bo'lmaganingiz yaxshi albatta. Lekin har qanday ma'lumotni surishtirmang, chuqur o'rganmang, keng omma e'tiboriga havola etish muallifning huquqiy savodxonligi va axborot olish va tarqatish, undan foydalanish tartibi haqida bilimini bir oz yetarli emas ekanligidan dalolat beradi. Ayrim hollarda esa javobgar ham qilib qo'yishi mumkin. Barchani tartib qoidalarga rioya qilishga chaqiramiz. Zero, ichki ishlar organlari xodimlari sizni va yaqinlaringizni huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qiladi.